Assalomu alaykum, hurmatli pazandalar va kanalimning obunachilari. Bugun men sizlarga banan pechenyesini tayyorlanishini ko'rsatib bermoqchiman. Juda ham ajoyib og'izda eriydigan va ko'rinishi ham bananga o'xshaydigan pechenye tarifini sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Oldin bir idishga 300 gram unni elakdan o'tkazib olamiz. Yaxshilab elakdan o'tkazib olganimizdan keyin 200 gram sariyog'ni unga bo'lab-bo'lab qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Shuni ham aytib o'tishim kerakki, sariyog'imiz xolodilnikda turgan va sovuq bo'lishi kerak. Qirg'ichdan o'tkazganimizda erib ketmasligi kerak. Mana ko'rib turganingizdek, unga bo'lab qirg'ichdan o'tkazib oldim va un bilan sariyog'ni uvoq-uvoq qilib oldim. Ana endi bir paket razrix retsel va 50 gram qaymoqni qo'shib olaman. Agar xohlasangiz, smetana qo'shsangiz ham bo'ladi va yarim stakan suv solib, ya'ni 100 mg suv solib xamir qoriyman. Mana ko'rib turganingizdek, xamir qoriyapman. Va xamirimizni tindirishga olib qo'yamiz. Xamirni xolodilnikda oldin yarim soatga tindiramiz. Ko'rib turganingizdek, mana yumshoq xamir bo'ldi. Ana endi xolodilnikka 30 daqiqaga, ya'ni yarim soatga tindirib qo'ydim. Undan keyin olib zuvalachalarga bo'lib chiqdim. Yong'oqdek zuvalachalarga bo'lib hammasini bir tekisda, ya'ni bir xil o'lchovda qilishimiz kerak bo'ladi. O'shanda xamirimiz chiroyli bo'ladi. Mana zuvalachalar qilib, yana xolodilnikda, ya'ni muzlatkichda 1 soat tindirishga qo'yamiz. Ungacha esa nachinkasini tayyorlaymiz. 1 stakan yong'oqni blenderdan o'tkazib oldim. Mana endi 2 dona tuxum oqini sarig'idan ajratib oldim va tuxum oqini mikser yordamida ko'pirtiryapman. 1 stakan shakar, ya'ni nachinkasiga bezak qilib olamiz. Agar xohlasangiz, tvorojniy nachinka tayyorlasangiz ham bo'ladi. Men tuxum oqidan bezak tayyorlab nachinka qilishni tanladim, ya'ni. Mana bir paket vanilya qo'shdim. Mana bezakimiz tayyor bo'ldi. Endi blenderdan o'tkazgan 1 stakan yong'oqimizni qo'shdim. 1 qoshiq koritsa, tarchin, ya'ni, va 1 stakan mayiz qo'shib nachinkasini tayyorlab oldim. Mana ko'rib turganingizdek, yaxshilab aralashtiryapman. Eng oxirida esa uzumni qo'shib, uni ham aralashtirib oldim. Mana nachinkamiz tayyor bo'ldi. Ana endi xolodilnikda tindirilgan xamirlarni olib, zuvalachalarni juva yordamida, o'xlog' yordamida yuqa qilib yoyib chiqamiz. Ana endi zuvalachalarimiz ichiga nachinkadan qo'yib, banan shaklida bukamiz. Yaxshilab bukib, bostirib bukishimiz kerak, chunki bezak bo'lgani uchun shishib chiqib ketishi mumkin. O'shaning uchun e'tiborli bo'lasizlar degan umiddaman. Va mana 180 darajada qizdirilgan duxovkada 30-40 minut mobaynida pishirib olamiz. Mana bananlarimiz pishib chiqdi. Ana endi ustiga squshonniy molokko suramiz. Squshonniy molokko surib, mana ko'rib turganingizdek, bir tekisda squshonniy molokko surib chiqayapman. Xohlasangiz varionni sursangiz ham bo'ladi, xohlasangiz saxrini pudra sepsangiz ham bo'ladi, albatta o'zingizning didingizga bog'liq. Men squshonniy molokko surdim. Mana bir tekisda shotka bilan surib chiqayapman. Va eng ustiga kokos strushkasi sepaman. Mana Turkiyada Hindiston jevizi deydi. Kokos strushkani bir tekisda chiroyli qilib banan pechenyalarimiz ustiga sepib chiqdi. Mana banan pechenyamiz tayyor bo'ldi. Juda ham ajoyib va mazali ko'rinishga ega. Albatta dasturxonga tortiq etishdan oldin chiroyli qilib bezak berib dasturxonga tortiq etdim.
ko'rib turganingizdek juda ham ajoyib og'izda eriydigan va mazali pechenye tayyor bo'ldi. Sizlarga ham tayyorlab ko'rishni tavsiya etaman. Kanalimga obuna bo'lmaganlarni esa obuna bo'lishlarini so'rab qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Shuning uchun video